MC Dini haqida 100 ta fakt. Qani, ketdik. MC Dini o'zbekistonlik bloger qiz. Asl ismi Madina. Asosan TikTok orqali mashhurlikka erishgan. Toshkent shahrida istiqomat qiladi. Asosan reklamalarda model sifatida qatnashadi. Apple uzubi bilan hamkorlik qiladi. Eng ko'p tanqid qilingan qiz bola content maker hisoblanadi. MC Dini ajoyib raqsga tushadi. Uning kichik ukasi ham bor. Onasiga ikki tomchi suvdek o'xshashadi. Yakudza unga MK Danay deb murojaat qiladi. Birinchilardan bo'lib Aslanboy bilan birga stream qilishgan. Aslanboy Madinaga streamda sevgi izhor qilgan. MC Dini Ganves Toshkentga kelgan vaqtida u bilan ham ko'rishgan. Aslanboy MC Dinini xalq qizi deb ataydi. Madina Xitoy taomlarini yaxshi ko'radi. Yakudza bilan birga kvestda qatnashishgan. Yakudzani Grinch kostyumini kiyishga majbur qilgan. Hozirgi kunda asosan Yakudza bilan birga kontent qilishadi. Aslanboy va Yakudza bilan munosabatlari haqida har xil mishmishlar tarqalgan. Bu haqida Madina alohida video murojaat bilan barchasiga oydinlik kiritgan. Asosan rus tilida so'zlashadi. Kelajakdagi turmush o'rtog'ini qanday tasavvur qilish haqida aytgan. MC Dini Qozog'istonda ham yashagan. Hip-hop to'garaklariga qatnashgan. Ovqat pishirishni yaxshi bilmaydi. Madina 2005-yilda tug'ilgan. Aslam yoki senatorni tanlash kerak bo'lganida Aslamni tanlagan. Madina Aslam bilan stream qilayotgan vaqtida Madinaga telefon qilib, Aslamni so'rashgan. PUBG o'ynashni yoqtiradi. Aslam Madinani streamga chaqirishdan oldin avval Instagramdan yozib, keyin telefon qilgan. Ammo ular orasida jinniy munosabatlar bo'lmagan. Madina hozirda asosan Instagramda reklamalarda suratga tushish bilan shug'ullanadi. YouTube'da Yakudza bilan birga chat-ruletkada stream qilib turishadi. Yakudza onasidan MC Diniga uylanish uchun ruxsat so'ragan. Yakudza bilan birga sayr qilishayotganda Toshkent Cityda Madinani MK Danay deb chaqirishgan. 14-oktyabr kuni tug'ilgan. Hozirda yoshi 18 da. Madina sapfir briketlaridan foydalanadi. Yakudzani streamlarda uraverib, hit qilib yuborgan. Sevgi izhorlariga rahmat deb javob beradi. Yakudza meni sevasanmi deganida javob berishdan qochgan. Madinaning barmoqlarida nuqsoni bor. Streamda Yakudzaning ustiga Red Bull to'kib yuborgan. MC Dini serialda bosh rolda o'ynagan. Onasining ismi Nozi. Madinaning onasi Yakudza bilan telefonda gaplashganda, bu qaysi Shohruz deb so'ragan. Madina Yakudzani mashinasiga 200 ming so'mlik benzin quyib bergan. Bepulga ovqatlanmoqchi bo'lib, o'rniga o'sha joyni reklama qilib bermoqchi bo'lganida, kafe xodimlari ovqatlanishi uchun shunchaki uning kartasiga pul tashlab berishgan. Qo'shiq aytishni yoqtiradi. Yakudzani mashinasini мойка qilib bergan. Buvisining uyida supurishni o'rgangan va Yakudza Madinaga hovlisini supurtirgan. Yakudzaning YouTube kanalida bir o'zi PUBG o'ynab stream qilgan. Ushbu stream 2023-yil 12 avgust sanasida bo'lib o'tgan. 24 soat ha deyish o'rniga Yakudzaga miyovlab bergan. MC Dini ekstremal attraksionlarni yaxshi ko'radi. Bitiruv kechasida malikalardek kiyinib borgan. 10 ming rubl donat uchun ham Yakudzani o'pmasligini aytgan. Madinaga hate juda qattiq ta'sir qiladi. O'zi haqidagi gaplarga unchalik e'tibor bermaydi, ammo oilasiga qarata tosh otilsa, chiday olmaydi. Telegram kanalida aktiv faoliyat yuritadi. Toyota Supra avtomobilini yoqtiradi. Eng yoqtirgan avtomobili BMW M5 F90. 2023-yil yozda Dubayga sayohat qilgan. Telegram kanalida 6800 ga yaqin obunachilari bor. Sochlarini bo'yashni yoqtiradi. Sevgan gullari pion. Madina mushuklarni yoqtiradi. Uyida kulrang mushuk boqadi. Sevimli brendi Dior. Madina Valorant o'yinini ham sevib o'ynaydi. Dubaydalik vaqtida uyni juda sog'ingan. Matematika fanini yomon ko'radi. Telegramda guruh ham mavjud va u yerda ba'zan video chatlar qilib turadi. Ushbu guruhda 500 tadan ortiq obunachilar mavjud. Madina mashinada uxlashni yaxshi ko'radi. Telegram kanali 2023-yil fevral oyida ochilgan. Madina xoreografiya bilan professional darajada shug'ullanadi. Madina qo'rqinchli tush ko'rib uyg'onsa, qayta uxlashni xohlamaydi. Sababi o'sha tushni davomini ko'rishdan qo'rqadi. Reper Rahimning ijodini hurmat qiladi va ular bir-birlariga TikTok va Instagramdan obuna bo'lishgan. O'z maktabi remonti uchun Open budjetdan ovoz yig'ishga yordam bergan. bergan. Aslam hamda Shohruz bilan oralarida hech nima bo'lmaganligini ta'kidlaydi. MC Dini tish doktorlaridan qo'rqadi. Madinada allergiya mavjud. Xokkey o'yinlarini yoqtiradi. Animelar ko'rishni ham kanda qilmaydi. Kasal bo'lishni yoqtiradi. Buning sababi unga kasal bo'lganida e'tibor va mehr berishlaridir. Madina ish va syomkalardan bo'sh vaqtini uyda o'tkazadi. Madina tog'larga sayohat qilishni ham yoqtiradi. MC Dini Instagram akkauntida 237 mingdan ortiq obunachilar mavjud. Postlar soni esa 90 tadan ortiq. Madina reklama uchun alohida akkaunt ochgan va u yerda akkauntining aktivi haqida postlar joylangan. MC Dini tirnoqlariga juda katta e'tibor qaratadi va parvarishlaydi. Chaqaloq jiyani ham bor. Hozirda ko'p vaqtini aynan shu chaqaloqqa g'amxo'rlik qilish bilan o'tkazadi. Hozirda iPhone 14 Pro telefonini ishlatadi.